Yuragingizni to'g'ridagi labbekadan kuylab beraman. Albatta, haj safariga borib kelganlar bir ziyorat qilib yurganingizni eslaysiz. Bormaganlarga yetkazsin Allohim, birgalashib labbaykani aytamiz. Kelishdik, onajonlar, qani marhamat. Kechalari uyqu yo'q, shirin xayol yiladi. Har kuni, har soatda hajga borgim keladi. Tavof qilib Ka'bani, ko'rsam edi Makkani, Baytullohni o'pgani, hajga borgim keladi. Chiqib Uhud tog'iga, gullar ekay bog'iga, bugun jonim sog'ida hajga borgim keladi. Hamdlar senga Allohim, o'zing bo'lgin hamrohim, mening yagona ohim, hajga borgim keladi. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda van ni'mata lak val mulk la sharika lak. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda van ni'mata lak val mulk la sharika lak. Labbay Allohum labbay, chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi. Shaytonga tosh otsaydim, gunohlarim to'ksaydim, Madinada qolsaydim, hajga borgim keladi. Armon bo'lib qolmasdan, rizqim tugab qolmasdan, kuchim ketib qolmasdan, hajga borgim keladi. Otamni hoji qilib, onamni hoji qilib, ularga xizmat qilib, hajga borgim keladi. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda van ni'mata lak val mulk la sharika lak. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda van ni'mata lak val mulk la sharika lak. Kechalari uyqu yo'q, shirin xayol yiladi. Har kuni, har soatda hajga borgim keladi. Labbay Allohum labbay, chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi.